Assalomu alaykum. Mashhurlar hayoti kanalida Instagram yangiliklari. Alisher Uzoqov muxlislariga issiq kiyinib yurishni tavsiya qildi. Munisa Rizayeva jamoasiga ishchilar izlayotganini bildirdi. Yulduz Usmonova Muborak deb nomlangan qo'shiq kuyladi. Shahzoda Muhammedova qizi Milananing suratlari bilan bo'lishdi. Zohir Shoh Jo'rayev san'at shinavandasi bo'lgan muxlisi bilan qo'shiq kuyladi. Rayhon baxtli bo'laman deb yozilgan sport kiyimlarini sotuvga chiqardi. Setora guruhi xonandasi Feruza Latipova AQShdagi san'atkor do'stlari bilan tug'ilgan kunni nishonladi. Feruza Normatova Istanbul shahrining go'zal manzaralari aks etgan suratlari bilan bo'lishdi. Aktrisa Asal Shodiyeva 40 kunlik chaqalog'i Muhammad Yusuf bilan tushgan suratini sahifasiga joyladi. Suratda aktrisaning tug'ruqdan keyin tezda o'zining avvalgi holiga qaytganini ko'rish mumkin. Uning ozg'inligi followerlarining turli shubha gumonlariga sabab bo'ldi. Asalning muxlislari unga chaqaloqni rostdan ham o'zingiz dunyoga keltirdingizmi? Qabildagi savollarni bera boshladi. Yulduz Turdiyeva yangi imij bilan muxlislarga ko'rinish berdi. Xonanda Lola stories orqali muxlislari bilan muloqot qildi hamda hayotda afsuslanadigan narsasi haqida gapirdi. Afsuslanaman. Ko'p narsani aytishga, qilishga ulgurmadim. Aftidan bu yuk bilan yashash mening peshonamga yozilgan deydi Lola marhum otasining suratini joylab. Keltirilgan ma'lumotlar sizga manzur bo'ldi degan umiddamiz. Kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosishni esdan chiqarmang. Fikr hamda mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Kanalimizdan esa uzoqlashmang.